o'qituvchilarga hozir testni qo'yadigan bo'lsak, bu qanaqa xoinlikki, ularga o'rgatmasdan turib, uni malakasi shundoqam ma'lum bizaga. Korrupsiyaga botgan attestatsiya tizimi bor. Buni biz isloh qilmadik. O'sha 40 yildan beri bir xil odamlar attestatsiyadan o'tkazadi. Yoki keladi, pulini soqqasini olib ketadi. O'qituvchilarni qiynaganimiz qiynagan. Sal ularga ham bir imkoniyat beraylik, iltimos. Shunchalik ham xoin bo'lasizlar sizlar. Millatni o'ylamaysizlarmi? Og'zingizlarni to'ldirib gapirasizlar, buncha gazni eksport qildik, buncha paxtani eksport qildik, buncha oltinni va buncha uranni eksport qildik deysizlar. Ertaga bolalarimizga nimani qoldirasizlar ukonlarda? Ertaga bolalarimiz yashamaydimi bu tuproqlarda? Bu nima degani? Bu xoinlik deganimi? Bugun yashab olaylik, ertaga nima bo'lsa bo'ldi. Kim oladi bu davlatni? Kimga mustamlaka bo'ladi? Kelajak avlod kimga qullik qiladi? Xitoyga qullik qilib, Uyg'urlarni xol boshimizga tushsinmi? Yoki eski tuzumga ittifoq davriga qaytaylikmi? Millatni maktabini qaraylar, bolalarimizni qaraylar, qarshini qaraylar, qamashini qaraylar, boshqa bir Surxondaryoni qaraylar, Samarqandni qaraylar. Men o'zim ham o'qiganman shunaqa maktablar bittasida. Keyin ko'chib yoqqa buyoqqa o'tib gimnaziyani bitirdik bir narsa qilib. Ota-onam bir ma'rifatparvarligi uchun yoqdan buyoqqa ko'chirdi bizani. Hammani sharoiti, meni ota-onam sharoitida qilib bo'lmagan. Ota-onam ham it azobini ko'rganlar. Bizni o'qitguncha. Yetti ham korrupsiya bo'lgan, A sinfga loyiq bo'lib turib, V sinfga tushganman. Bu tizimni men bugun ko'rib kelayotganim yo'q. Men 30 yildan beri ko'rib kelyapman. O'sha mustaqil 1-chi yil mustaqil bo'lgan yili biz 1-chi sinfga borganmiz. Sal vijdon bo'lsin, sal iymon bo'lsin sizlarda. O'sha ta'lim vazirliklari hammalarga tegishli bu narsa. Men bir fuqaro sifatida, bir vatanparvar sifatida bu narsani gapiryapman sizlarga. Jadidlar chiqdi, jadidlarni qatl qildinglar. Sizlarga o'xshagan muttahamlar qatl qildi o'shalarni. Ertaga bizga navbat keladimi? Bizni ham shunaqa qilinglar. Bitta dadil gapiradigan bitta ikkita deputatlarimiz bor. Bugun ularni ham bittasini og'ziga urdinglar. Bitta maqola chiqaruvdi, olib tashlang Qobiljon deb anaqa qilib yozdi menga. Olib qo'ydim uni postini. Prezidentni o'zi 100 marta aytdi korrupsiyaga botganliklarini. Bu tizimlarni hammasini. Nimaga tashabbus ko'rsatmaysizlar? Shuncha ham muttaham qo'rqoq bo'lasizlarmi? Jasorat bormi millat uchun? Oqadigan qon qonda tomirda turmaydi do'stlar. Oqishi bugun bo'lsa, o'sha bugun oqadi bu. Baribir o'lamiz bir kun. Qo'rqoqlik bu umrni uzaytirmaydi. Jasorat bo'lsa umrni qisqartirmaydi. Lekin bolalarimizga nima tashab ketamiz? Ta'lim tizimi pandemiyadan muhim, aholining daromadidan muhim, hamma narsadan muhim. Lekin sizlar nima qilyapsizlar? Bolalarimiz molxonada o'qiyapti-ku. Yig'lash kerak bu ahvolga. Chiroyli-chiroyli razmga tushirib, qanaqadir xalq ta'limidan komissiya joriy qildik, aholini o'rganamiz. Bilmaysizlarmi? Shunchalik tupoymisizlar? Shunchalik ko'rmisizlar yoki? Nimani o'rganasizlar? O'sha ta'lim vazirligida ishlaydigan 10tasini chaqiring, 10tasi 10ta viloyatdan kelgan. O'zi o'qigan maktabdan sizga misol keltirib beradi kerak bo'lsa. Janob vazir, nima kerak bu ko'zi bo'yamachilik, qog'ozbozlik? Buni prezidentimiz to'xtatamiz dedi-yu. Nimaga jur'at bilan chiqmaysiz, taklif bilan chiqmaysiz? Mayli kuratoringiz bordir, davlat maslahatchisi bordir, vazirlar mahkamasiga bosh vazir janoblari bordir. Chiqing tashabbus bilan. Millatda aholi ertaga mustamlaka bo'ladi deb. O'qituvchilaringiz aholini qarang. Ozgina oyligini ko'tardingiz, bichirlar shunga ham xursand. Lekin bu oylik bilan aslini olganda hech qanaqa kun ko'rib bo'lmaydi. Qani oldinga o'qituvchilarning holati, qani olimlarimizning holati, gazdan, svetdan, bog'chadan, yana shunga o'xshagan soliqlardan ozod bo'lgan imtiyozlar qani? Millat uchun joningizni kuydiring. Biz millatga xoin emasmiz, biz millatni kelajagidan qayg'uryapmiz. Biz tarixni bilamiz, o'qiganmiz tarixni. Maktabda ham, institutda ham hozir ham o'qiymiz tarixni. Jadidlarni o'rganganmiz. Bu millat nimaga bu ahvolga tushib qolganini tahlil qilyapmiz. Izlanyapmiz, o'qiyapmiz, arxivlarni ko'taryapmiz, arxivlarni sotib olib kelyapmiz dushmanlarimizdan. Siz bular bilasizmi? Tariximiz faqat oldi qochdi gaplar. Insonni maymundan yaralganidan boshlanadi. Bilmayman sizlarning otalaringiz kim. Bizning otamiz inson, odam bo'lgan. Nimaga ma'rifatni, ilmni, ta'limni oyoq osti qilasizlar? Olimlarni xo'rlaysizlar. Bechoralar ikkita odam, ikkita boy talabasi kelsa, shuni qoshqavog'iga qarab turadi. Nima uchun? Chunki iqtisodiy tarafini hisobini olmaysizlar. Ilmiga yarasha, mehnatiga yarasha haqini bermaysizlar sizlar. Fanlar akademiyasiga mana shunaqa bir millatni bir xoinlarni o'tkazib qo'ygansizlar. Ularni umuman o'zgarish bilan ishi yo'q. Maddohlarni rahbar qilib qo'ygansizlar. Qani ilm ahlilari? O'qituvchi olimlarimizga shart-sharoitlar yaratib berish kerak edi. Hech kimga qilmasin. Mayli vazirlarga kerak emasdir shunaqa oylik. Lekin ta'limga jon fidolik qilish kerak, fidokorlik qilish kerak edi. Men qilayapman. Ertaga Parvardigorni oldiga borganimda yuzim yorug'. Men bu narsani millat uchun aytdim deyman. Lekin sizlar nima deb javob berasizlar? Lekin o'sha javob berishni ham agar sizlar tushunsanglar, tushunchalaringizga yetib borsa, bu millatni taqdiri, minglab insonni ertaga Uyg'urlarning ahvoliga yoki bo'lmasa eski tuzumga, Rossiyaga qul bo'lgan ahvolga tushib qolishiga, ertaga bilinglar, sizlar xoinlar safida qolasizlar va shunga javob berasizlar ertaga yaratganda oldida. Nima degan ahvol bu? O'qituvchilardan pul yig'ish. 40-20 yildan beri bitta direktor monopoliya qilgan, diktatura qilgan.
Nimaga tozalamaysizlar kadrlarni? Kadrlar bo'yicha kim shug'ullanadi? Attestatsiyadan o'tkazaman, testdan o'tkazaman desizlar, oldin o'rgatinglar o'qituvchilarga. Qaysi test olasizlar? Qaysi yo'nalish bo'yicha, qaysi malaka bo'yicha test olasizlar? Siz qachon sizlar test bu testga loyiq ilm berdinglar bolalarga? Pora bilan zachotkalarni pora bilan yopib bitirdi-yu bechoralar. Pedinstitutda boshqa joyda. Ichida yaxshi fidokor o'qituvchilarimiz bor. Ular sanoqli. U bechoralar ham oyog'iga qarasangiz, tuflisi teshilib ketgan. Qo'rqishim jonga tegdi. 30 yildan beri qo'rqib keldik. Ertaga nima qilamiz bu bolalarni? Kelajakka nima tashib ketamiz? Men o'g'limni, bolalarimni betta o'qishni xohlamayman. Men bolalarimni bu O'zbekistonda ta'lim olishini umuman istamayman. Chunki bu tizim ishdan chiqqan chirib bo'lgan. Shuning uchun sizlarga ham maslahat bermayman. Agar bu tizim o'zgarmasa, bolalar betta o'qitmanglar. Agar bu millatni ertaga nima deydi, ravnaqini o'ylaydigan bo'lsanglar, bolalarning kelajagini o'ylaydigan bo'lsanglar, ularning metodikasi bo'yicha sizlarni oladigan testlarda umuman yer bilan osmoncha farqi bor. Sizlar umuman bularni qiynash uchun o'tkazasizlar. Pora olish uchun, pul olish uchun o'tkazasizlar. Muttaham haromxo'rlar. O'ylanglar hoziroq, ular o'qituvchilar, ular bizga boshimizni toji, ko'zimizni nuri, qorong'uda chiroq ular bizga. Millatni chirog'i ular. Bizda ham bir xur, bir mustaqil, oyog'ida mustahkam turadigan davlat bo'lishimiz kerak-ku. Yoki shunaqa bir mustamlaka bo'lib ketishimiz kerakmi? Sizlar birontalar shaxsiylarga tegmoqchi emasman. Men hozir olib boradigan vazifalaringizga qaratib bu narsalarni gapiraman, bu tanqidlarni gapiraman. Lekin vijdon uchun, iymon uchun, xudo uchun, millat uchun, davlat uchun, siyosat uchun, iqtisod uchun bu ishni qilish kerakmi? Sizlar qilmasanglar kim qiladi? Kadrlar kam deysizlar, lekin o'qituvchilarni boshini balodan chiqarmaysizlar. Yig'imlar, oyligidan berish 30 minglab, 100 minglab attestatsiyaga yig'ish, bu nima degan ahvol? Mana shu oladigan oyligilarga men lichni noroziman. Mana shu xalqni, men ham soliq to'lovchiman. Davlatni qanaqa xalq ustida haqqi bo'lsa, xalqni ham o'z o'rnida xuddi shunaqa haqqi bor. O'sha haqqi xiyonat qilyapsiz sizlar. Bu xiyonatlarni eng kechirib bo'lmaydigani ularning ta'limi. Boshqa narsa kerak emas. Faqat ta'lim. Buni tarqatinglar, qayerga tarqatsanglar tarqating. Prokuratura tekshirsin, xavfsizlik tekshirsin, qayoq tekshirsa tekshirsin, ta'limni izga solsin. Bo'lmasa ertaga o'shalarda o'zi ham mustamlaka bo'lib qoladi. Ikkita stolda o'tiradigan bo'lib qoladi. Yarmini yoqqa jo'natadi, yarim ma'lumotni bu yoqqa jo'natadigan bo'ldi. Tushunganlar tushundi bu narsani.